Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda burundan qon ketish, tishlar, yo'tal kabi mavzularni o'tdik. Bugungi mavzuyimiz jigar sohasidagi og'riqlar, rus tilida yana kolika deyiladi. Kuchli og'riq tutib qolishlari. Shu mavzusidan boshlaymiz. Turli xil dardlarning davolash bobi. Jigardagi og'riqlar. Ko'pincha haddan ortiq taom yeyishdan kelib chiqadi. Bunda ichaklarda yellar hosil bo'ladi. Gaz. Bunday dam qiluvchi, yel hosil qiluvchi mahsulotlarga no'xat, yasmiq, quruq, demak, turli xil loviya, mosh kabi mahsulotlar. Shuningdek, haddan ortiq taom yeyish. Ya'ni bu taom normadan ortiqchasi ko'p miqdorda iste'mol qilinganda shunday bo'ladi, dedi muallif. Bunday dardlarni davolash uchun birinchi o'rinda qayt qilish kerak, qustirish kerak. Va yuqoridagi aytib o'tilgan taom mahsulotlardan uzoqlashish kerak, o'shalardan voz kechish kerak, o'shalarni iste'mol qilmay turish kerak. İstimal qilish mumkin bo'lgan narsa bu iliq suv bilan atirgul. Undan hosil bo'lgan shirinliklar. Demek, atirgulli iliq suvli shirinliklar. Ya'ni bir qanaqadir demak, qiyom desak bo'ladi. Atirgul barglaridandir yoki qizil gul derdik, oldingi darslarda ham o'tdik. Balki shu narsa bu yerda nazarda tutilgandir. Shuningdek, surgi vositalari. Agar zarurat bo'lsa. Bunda surgi vositasi sifatida qo'llanilishi mumkin bo'lgan narsalar deb BH qiyomini keltirmoqdilar va jigar sohasini o'sha tashqi tomondan qizil gulning yog'i yoki mastika yog'i yoki bo'lmasam turli xil kepaklardan tayyorlangan issiq bir mahsulot o'sha joyga qo'yib qo'yish uchun va shuningdek issiq vannalar qabul qilish. Shu yerda yodimga keldi, ba'zi sanatoriylarda grelka, mana huquna qilaydigan grelkani bir aytaylik rezina bir idishda iliq suvni olib, o'sha jigar sohasiga qo'yilardiki, safroni haydash uchun. Bir safro haydalgandan so'ng, demak, mahsulotlarning hazm bo'lishi yaxshilanadi, chunki safro o'sha yog'larni oshqozon usti bezi bilan bezining shirasi bilan birga parchalanishini ta'minlaydi. Agar shu mexanizm buzilsa, qorinda dam paydo bo'ladi, yeldar paydo bo'ladi. Mana bu yerda issiq vannalar deyilmoqda. Demak, issiq vannalarda qon tomirlar kengayadi va o'sha jigar sohasida ham safro yo'llari kengayib, ajralishi, safroni yurishi yaxshilanadi. Bu esa, demak, taomlarning hazmini yaxshilaydi. Mana shu, demak, jigardagi og'riqlar mavzusini shu bilan yakunlaganlar. Imom Suyuti rahimahulloh, demak, asosiy narsalarni bildik. Zarardan uzoq bo'lish, qaysi mahsulotlar mana shunday, demak, og'riqlarga sabab bo'lishi mumkin. Hozirgi vaqtda, demak, izoh uchun aytishimiz mumkinki, o't-tosh kasalliklari ko'payib ketgan va mana shunaqa jigar sohasida o'ng qovurg'i ostida og'riqlarga kolikalar hosil bo'lishiga pristup deydi. Shunaqalar bo'lishiga sababchi bo'ladi, tosh tiqilishi. Bularning hammasi ko'pincha odatda noto'g'ri taomlanish, taom rejimini noto'g'ri yo'lga qo'yilganda yoki insonda qandaydir moyillik bo'ladiki, o'sha o't qopida dimlanish bo'lib, tosh hosil bo'lishiga sharoit paydo bo'ladi. Ko'p taom yeyish ham asosiy sababchi deb keltirilmoqda. Demak, taomni oz-ozdan iste'mol qilish
Bu kasallikni oldini olishga eng birinchi qadamdir. Navbatdagi mavzu bu demak ich kelishiga bo'lgan og'riqlar, tortishuvlar. Ya'ni o'sha ichaklar sohasida turli xil og'riqlar, tortishmalar bu holatdan xalos bo'lish uchun odatda mayl va soki deyilgan tugmacha gul bo'lish kerak. Mana shuning sharbatini olmaning sharbati bilan qo'shib aralashtirib ichish tavsiya etiladi, dedi muallif. Ushbu mahsulotni shuningdek bloshnik deb o'z nomlangan o'simlik urug'i bilan aralashtirilsa va ushbu aralashmani issiq holatda qabul qilinsa, shuningdek u bilan qaynatishda makning boshchasini ham qo'shib qaynatilsa yaxshi dedi. Shunday qilinadi dedi. Bloshnik bu rus tilidan tarjimasini izlab topish kerak bo'ladi. Qorandizga o'xshab ketgan bir demak o'simlik bo'lish kerak. Ko'rinishidan qaysi bir darajada sariq gullari moychechakka ham o'xshab ketadi. Lekin butasimon holatini rasmida ko'rdik. Qorandizga o'xshash bir avlodi kelib chiqishi o'xshash bo'lsa kerak. Magneziy bilamiz, qulola qizg'altoq uning boshchasini qo'shib qaynatilsa, tugmacha gulning o'zi ham bu yerda juda yaxshi foyda beradi deb aytilmoqda. Agar ushbu og'riqlar juda kuchli bo'lsa, unda orqa chiqaruv yo'liga shamcha qo'yish kerak. Svecha deyiladi rus tilida. Bu yerda qanaqa sham qo'yilishi aytilmagan, balki ichni yuritish uchun, yurgizish uchun turli xil hozirda shag'amchalar bor, shamchalar orqa yo'lga qo'yiladi. Aytaylik, vazelinli turli xil yog'lardan iborat bo'lgan. Balki glitserinli shamchalardir yoki turli yog'lardan iborat bo'lgan tayyorlangan giyohlardan ham tayyorlangan shunaqa shamchalar qo'yish mumkin. Bemor bunday vaqtda eski va yangi yetilgan uzumdan iborat bo'lgan suyuq taomni iste'mol qilish kerak dedi. Demak, uzum. Ushbu uzumning yangisi yoki eskisi bo'lsin, shundan tayyorlangan suyuq taomlar unga ijobiy ta'sir qilar ekan. Agar insonda kuchli ich ketishi, ich surilishi ketayotgan bo'lsa, unda u anordan iborat bo'lgan qiyomni ichishi lozim. Va anorning urug'ini maydalab iste'mol qilish kerak. Shu qiyomga qo'shsa ham bo'ladi. Xullas, anor bilamizki, bujmaytiruvchi xususiyatga ega. Mana shunday ich ketishlarda uning urug'i foyda berar ekan. O'zining, demak, sharbati ham foyda beradi deyilmoqda. Shu bilan bu mavzu ham shu yerda yakunlangan. Bunday rezitenizmi deydi rus tilida, tenizmalar ba'zi kasalliklarga xos bo'lgan kuchli ich surilishi bor. Shunaqangi bir yuqumli brushnoy tif dedi. İç terlamaga o'xshagan bir shunday bir ich ketishiga sabab bo'ladigan bir infeksiyani turi, uni ham bir qancha turlari bo'ladi va boshqa ich burug' turli xil parazitlar hisobiga, demak, infeksiya hisobiga ich ketishlar bo'ladi. Buni albatta imkon qadar sababini bilib, shunga qarab yo'l tutish kerak. Antibakterial preparatlar beriladi ba'zida. Bo'shashtiruvchi ichaklarga biroz qotiruvchi suyuqlikni kamaytiruvchi dorilar hozirda bor. Shu holatga qarab ish ko'riladi. Keyingi mavzu bu plevrit yoki o'zbek tilida zotiljam deb ham keladi. Ushbu zotiljamning davosini biz oldinroq muhokama qilgan edik. Pseudoplevrit, yolg'on zotiljam haqida so'z yuritilgandi, ya'ni o'xshash holat
Bu barada adashmasam qust mavzusida söz yuritgan edik. Muallif hozir bu yerda hozirgi haqiqiy plevritda nima qilish kerakligi uni issiq qiyomlar, damlamalar, arpa uni, oq tugmacha gul va binafsha gullari bilan tayyorlangan bir qiyomlar berishni tavsiya qilganlar. Bemor arpa suvini bodom yog'i bilan iste'mol qilishi lozim. Agar uni ich qotishlar qiynayotgan bo'lsa, unda u xiyor shambarning poyachalaridan va tozalangan shakar bilan qabul qilmog'i darkor dedi. Mana shu so'zlar bilan zotiljamni ham yakunlaganlar. Demek bu plevra bu o'pkaning atrofidan ustidan o'rab turilgan bir qavat visceral bir va parietal plevradan iborat va uning orasida suyuqlik oz miqdorda ishlab chiqariladi. Nafas olganimizda o'sha o'pkani atrofida ikki pardani o'rtasida harakat yaxshi bo'lishi uchun ta'minlanishi uchun kasallik holatlarida infeksion yoki boshqa sabablardan o'sha joyda suyuqlik ko'payishi mumkin, unga infeksion agent tushishi mumkin va bu plevrit holati kuchayadi. Bemor istima qiladi va ulardan yana biri demak og'riq belgisidir. O'sha qovurg'a sohasida osilib qoluvchi plevritlar va turli plevritning demak turlari mavjud. Izoh uchun bu ma'lumotlarni keltirmoqdaman. Va zamonaviy tibbiyotda antibakterial preparatlar ma'lum bir o'sha joyda qattiqlashib qolgan plevra bo'shlig'ida hosil bo'ladigan shvarti deydi, qattiqlashib qolgan holatlarni lidaza turli xil boshqa mahsulotlar bilan parchalab yuborish yo'lga qo'yiladi. Biz esa tabobatda qust haqida suhbat yuritgandik va uning foydasi yaxshi va buni Rasululloh alayhis solom qo'llaganliklari haqida ham söz yürütken idik oldingi derslerde. Şu bilan kifoyalanamiz. Bir de qo'shimcha demek mahsulotlar keltirilgan ekan. Tugmacha gulning oq ko'rinishi, binafsha gul ve arpa uni. Ushbu mavzuni şu yerda yakunlaymiz dersimizni. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan deymiz. Keyingi darsimizda inshaalloh istisqo haqida so'z yuritamiz va enurez. Alloh xayrli qilsin. Foydali ilm olib, uni ziyoda bo'lishligiga, ilmimizga amal qilishimizni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.